Saylab yoqib olay. Tayyorgarlikni qattiq qilganman-da. Qishloqqa masalasida menimcha meni ismimdan ham ko'proq sizlar oxirgi vaqtlarda mendan qishloqi kim degan savolni ko'proq beryapsizlar. Umuman olganda men shu savolni xullas. Tilim aralashib ketdi, kechirasizlar. O, donat kelib qoldi. Bugs Dev. Assalomu alaykum. Agar to'g'ri tushungan bo'lsam, bu YouTuber. Baxsus. Assalomu alaykum. To'g'rimi? Mayli, savolga qaytamiz. Qishloqqa masalasida oxirgi paytlarda men o'zimni ismim nimaligi haqidagi savoldan ham ko'proq qishloqqa kim degan savolni ko'proq eshityapman. Va bu savolga hozir men to'liq qilib javob bermoqchiman. Shuning vaqtdan beri artefakt men edim. To'g'rimi? Mana men hozir sizlarga o'zimni ko'rsatdim va tovushimdan tushunishingiz mumkin. Men o'sha artefaktman. Qishloqqa keladigan bo'lsak. Qishloqqa esa u ham men edim. Tushunyapsizlarmi? Shuncha vaqtdan beri qishloqi va artefakt bitta odam edi. Umid qilamanki, hafsalangiz bir bo'lmadi. Ha, rostdan ham men umuman hazillashayotganim yo'q. Shuncha vaqtdan beri artefakt va qishloqi bitta odam edi. Oldingiz ochilib qoldimi? Balki orangizda kimdirlar buni shunchaki bilgandir va bu sirligini ham bilmagandir.